COVID-19 pandemiyasi mavjud tahdid va muammolarga global javob berishda ilm-fanning muhim rolini ko'rsatdi. Mamlakatlar o'z xalqini himoya qilish uchun choralar ko'rish, virusni to'xtatish va pandemiyaga qarshi kurashish uchun ilm-fanga tayanadi. Qolaversa, bu global muammo birgalikda ishlash ham fikr bo'lishni ham talab qiladi. Mamlakatimiz olimlari ko'plab xalqaro ilmiy markazlar mutaxassislari bilan yaqin hamkorlik qilib kelyapti. Navbatdagi muloqot germaniyalik soha vakillari bilan kechdi. Проблема в том, что, скорее всего, что речь идет об МРСА, мультирезистентном золотистом стафилококке. Normalerweise könnte man den mit Vancomycin behandeln, aber das ist riskant bei seinen Nierenwerten. Tibbiyot fanlari doktori, infeksionist mikrobiolog Werner Bir pandemiya davrida mamlakatimizga ikkinchi tashrifida o'zbekistonlik hamkasblari bilan COVID-19 tashxisi qo'yilgan o'ta og'ir ahvoldagi bemorlar holatini muhokama qilmoqda. Mutaxassislar ta'kidlayotganidek, koronavirus pandemiyasi barcha mamlakatlar sog'liqni saqlash tizimi uchun yangi sinov bo'ldi. Bu vaziyatda kurashning eng yaxshi usuli tajriba almashinuvi va hamkorlikdir. Shu maqsadda Toshkent vrachlar malakasini oshirish institutida turli davlatlar ekspertlari pandemiya bilan kurashda orttirilgan tajribasini almashish onlayn platformasi yaratildi. Also die Lage ist natürlich im Vergleich zum letzten Mal hat sich Men 25 yil davomida Brandenburg shahridagi yirik klinikalardan birining yuqumli kasalliklar bo'limini boshqardim. O'zbekistonga birinchi bor 6 hafta avval kelgandim. Biz koronavirus bilan kurashda karantin choralarini ishlab chiqish bilan shug'ullandik. O'sha paytdagiga nisbatan O'zbekistonda vaziyat keskinlashgani bor gap va infeksiya tarqalishini to'xtatish uchun qat'iy choralar ko'rish talabi yuzaga kelgan. Endilikda O'zbekistonda koronavirusning belgilarsiz yoki yengil kechayotgan formasi bilan kasallanganlar shifokorlar nazorati ostida uyda davolanayotganidan xabardorman. Germaniya bu borada tajribaga ega va bu usul o'zini oqlagan. O'ta og'ir kasallarni davolash yo'nalishida esa xalqaro tajriba almashinuvi, hamkorlik juda muhim. Bu safar Qoraqalpog'iston Respublikasidagi ahvoli o'ta og'ir deya baholanayotgan bemorlarning kasallik dinamikasi va ularni davolash choralari muhokama qilindi. Bu jarayonda so'nggi oylarda turli mamlakatlarda to'plangan real amaliyotni qo'llash ahamiyatli. Nafaqat Germaniya, mana kuni kecha London, Liverpool bilan ham bizda muhokamalar bo'lib o'tdi. Undan oldin Koreya davlatidagi yetakchi mutaxassislar bilan ham muhokamalar bo'lib o'tdi. Har bir bemorga bizda klinik protokollar hozirda tuzilmoqda, chunki har tomonlama bemorni holatini bilgan holda o'sha klinik protokollarni tuzish hozirda birinchi o'rindagi bizni vazifamiz deb o'ylayman va bu klinik protokollarni o'sha amaliyotga tatbiq qilib bemorlarga maksimal darajada yordam berish va og'ir holatdan o'rta og'ir holatga va undan keyin yengil holatga o'tkazib o'sha reanimatsiya sharoitidan chiqarishga harakat qilmoqdamiz. Ushbu amaliyotlar bilan tezkor tanishish va tatbiq etish bugungi kunda O'zbekistonda koronavirusga qarshi qo'llanilayotgan chora-tadbirlar samaradorligini oshirishga yordam beradi.